Bolaligingizdagi birinchi muhabbatingiz hozir nechta bolasi bor? Nechta nevarasi bor? Qayerdan topasiz bu savollar? Sirlar ochilib ketib qoladi-yu. 5 ta bolasi bor, 12 ta nevarasi bor. Nimaga aniq bilamanmi? Kuzatib yuraman-da. O'g'lim qishloqqa borgan ekan, xolasi ko'rsatibdi. Ana ana shu xolangni birinchi muhabbati bo'ladi dadangni deb ko'rsatgan ekan. O'g'lim kelib, dada dedingizga 5 ketmadim dedi. Nega? Dedi, semiz xotin ekan dedi. Chiroyli ham emas dedi. Endi ayasi bilan taqqoslaydi. Ha, ha, ha. Keyin chiroyli ham emas xuniga. O'g'lim ko'ziga qaradingmi, ko'ziga. Просто ko'zda nima qilibdi? Ana shu ko'ziga